Bugun Konstitutsiyaviy komissiya matbuot xizmati tomonidan konstitutsiyaviy islohotlarning borishi yuzasidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun navbatdagi brifing o'tkazildi. Брифингда Ўзбекистон Республикасининг конституциясига ўзгартиш ва қўшимчалар киритиш тўғрисидаги конституциявий қонун лойиҳаси ҳамда уни такомиллаштириш бўйича амалга оширилган ишлар юзасидан маълумот берилди. Таъкидланганидек, шу кунларда бош қонунимизга ўзгартиш ва қўшимчалар киритиш жараёни давом этмоқда. Олий Мажлис Қонунчилик палатаси масъул қўмиталари халқимиздан келиб чиққан 150 мингдан ортиқ таклиф асосида конституциявий қонун лойиҳасини маромига етказиш устида иш олиб боряпти. Bu jarayonda aholining o'rinli takliflari inobatga olingan holda qonun loyihasiga yana bir qancha yangi normalar kiritilmoqda. Parlament quyi palatasidagi mas'ul qo'mitalarda har bir taklif ekspertlar, soha mutaxassislari, olimlar, siyosatchilar ishtirokida atroflicha muhokama qilinib, shu asosda konstitutsiyaviy qonun loyihasi maromiga yetkazilayotir. Qonun loyihasining matni londa, aniq, oddiy va ravon tilda normalarni turlicha izohlashni istisno etadigan tarzda yuridik atamashunoslikka rioya qilingan holda bayon etilishiga e'tibor qaratilmoqda. Konstitutsiyaviy qonun loyihasining matni Vazirlar Mahkamasining normativ atamalar komissiyasi a'zolari, taniqli olimlar, tilshunoslar, adabiyotshunoslar tomonidan bir necha bor ekspertizadan o'tkazildi. Soha mutaxassislari, ekspertlar ishtirokida jamoatchilik maslahatlashuvlari ham bo'lib o'tmoqda. Shu kunlarda mas'ul qo'mitalar vakillari hamda ekspertlar ishtirokida konstitutsiyaviy qonun loyihasining konseptual va tahririy tuzatishlar kiritilgan ayrim moddalari haqida konstitutsiyaviy komissiyaning rasmiy sahifalari va boshqa ommaviy axborot vositalarida ma'lumot ham berib borilmoqda. Брифингда халқимиздан келиб чиққан такликлар асосида шакллантирилаётган конституциявий нормаларнинг мазмун-моҳияти ҳақида ҳам маълумот берилди. Қонун лойиҳасининг матни тайёр бўлиши билан у депутатлар муҳокамасига киритилиши, халқ вакилларининг фикрлари эътиборга олинган ҳолда, кейинчалик тайёр бўладиган конституциявий қонун лойиҳаси референдумга қўйилиши маълум қилинди.